Bizlarning bugungi adresimiz Xorazm 5 barmoqda bo'ladi. Bir senede ko'p qiynaldim mazarımda. İmkan verseng bir gül Yaqin do'stlaringiz bilan kelib turib, bemalol oyog'ingizni uzatib, dam olib ketsanglar bo'ladi. Mana konditsionerlarimiz ham bor, muzday bo'lib turibdi. İmkan verseng bir gül üzüm gülzarında. Sen yürüver güzellikning Xorazm 5 barmog'ining somsasini yemaysiz, bu dunyoda kelmaysiz. 100 marta eshitganda 1 marta yeb ko'rgan yaxshi. Keling, yeb ko'ring, ta'mini ko'ring. Kecha so'g'ilgan buqaning go'shidan men somsa yo'tirmiz, Xorazm 5 barmoqda. Hammasini yeb qo'yadi deb o'ylamanglar, hozir bilan yana yo'lyotir. deryasında. Katta restoran bo'lgan bilan bu yerda bezuslik, umuman uslug olmaydi. Jumlasida chotki bo'ldi. Kelaverasizlar mana. Go'shtlar ham suviji bilan o'zlari so'yadi ekan bu yerda buqalarni, hamma ovqatini Halim sorar chotki bilan titrab turibdi somsalarni. canımda. Bana bir kıybap koyun bu videonu. Gözlerin mor Kanallarımızdan tashqari bu yerda bizlarning paketli zallarimiz ham bor. Tug'an kun ba'zan beraman desanglar 30-35 kishi bemalol sig'adi. canımda. 3-etajimiz terrasa bo'ladi. Xorazm 5 barmog'imizda tepamiz ochiladi kechki salqinda. Do'stlaringiz bilan kelib turib, katta monitorlarda futbol ko'raman desangiz, futbol ko'rib bemalol madan qardiq olib ketsangiz bo'ladi. Düşan oldum canalar o mekanında. Bir senede köp kıyaldım mazarında. İmkan versen bir gül üzün gülzarında. Sen yürüver güzel Bu yerga kelib turib, ovqatlanib chiqib, bir morjini yeb ketmasangiz bo'lmaydi lekin. istep çöktüm bu deryasında. Bu yerning adresini aytib o'tamiz. Bernidan kelishda Chalish yo'lining bo'yinda o'ng qo'lda joylashgan bo'ladi. Urganch shahardan kelishda chap qo'limizda joylashgan bo'ladi. Xorazm 5 barmoq deb katta yozuvlar bilan yozib qo'yibdi.